Assalomu alaykum. Kommentariyamizga obunachilarimizdan biri ixcham 2 etajli uyni chizmasini chizib ko'rsating iloji bo'lsa deb yozibdilar. Hozir men sizlarga 2 qavatli uyni fundament qismini chizib tushuntirib o'taman. Agar siz ham qurilish qilmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyamizga o'z qurmoqchi bo'lgan uyingizni bo'yi, enini, uchamlarini yozib qoldirsangiz, qo'ldan kelgancha chizib video qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Hozir ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan chizmam 10.5 ga 14 metr. Agar bundan ham ixchamrog'i sizga kerak bo'lsa, kanalimiz opisaniyasiga ssilkasini qoldirganmiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Qani marhamat. Hozir birinchi qavat chizmasini tushuntirib o'taman. Birinchi kirishda zal 5 metrga 6.60. Bu yerdan ikkinchi qavatga chiqish yo'lagi. O'ng tarafda oshxona 3.5 ga 4.5 metr. Mana bu yerda dushavoy xona 2.10 ga 1.45. Mana bu yerda yotoqxona 3.30 ga 4.80. Mana bu yerda kattaroq xona 8 metr ga 3.30. Mana bu yerda yana bir xona 3.5 metr ga 6 metr. Aytgancha bu uyimizning obshi uzunligi 14 metr. Bu tarafga 10.5 metr. Endi ikkinchi qavatini tushuntirib o'taman. Bu yerda zali birinchi qavatidan yopilmaydi, ikkinchi qavatdan yopiladi. Bu yerlar ochiq qoladi. Mana bu yerdan ko'tarilganda birinchisi mehmonxona qilish mumkin. Mana bu yerda pastdagi katta xonani to'g'risini 2 ga bo'lib oldik. Bu xona o'g'il bolalar xonasi qilish mumkin. 4.10 santimetr. Mana bu yerda qiz bolalar xonasi qilish mumkin. 3.75 santimetr. 3.75 santimetr. O'g'il bolalar xonasiga nisbatan kichikroq. Yanada issiqroq bo'lishi uchun mana bu yerdan mana bu xonani kattalar xonasi qilish mumkin. Mana bu yerda dushavoy xona. Mana bu yerda esa yana bir qo'shimcha xona. Zalning oldi qismida 3ta romi. Mana bu xonalarda ham 3tadan romlar. Bu uyni joylashishiga qarab yoki bu tarafdan yoki bu tarafidan yana qo'shimcha uyni romlar qo'yilishi mumkin. Hozircha shular.